Hemen selamlar, sizlar MC. Bugungi videomizda va droklarimiz 128 blokdan video qilgan umidda like yozib qo'yinglar. Dislikelarga bosib va onani bosib qo'yinglar. Chunki mehnatimga bu video qilish rosa qiynaldim. Bir dona like bosib, bir dona onani bosib qo'ysanglar, sizlar hech nima ketmaydi. 3 sekund jim bosinglar uchun 1 2 3 bosinglar, undami rahmat. Videoga ketdik. 23%, 3,5 olyapman videoni. Bayoncha ketdik. Shaderga baho berdi. Suvni qaranglar. Suvni ko'ryapsizlar. Demak, shu suv shaderga qolmasa, suvni o'zgartiraman. Ikkinchi vaqtda dropimiz aylanib qilamiz. Vaqtda o'xshamadi, yana qaytamiz. O'xshamasdan bo'lib turadi, shuncha baqirishayman. Nima chiqib ketyapti? Chiqib ketdi hozir, bilmadim. Yana bosib turaman. Yana to'ng'an aylanadi. Suv bosilmayapti, ana ishlar hozir oddiy vaqtda drop qilib yursin. Qarang. Suv bosilmayapti. Parot qilib qo'ydi hozir. What? Suv qayerdan keldi? Parot bo'la. Minecraft. To'xtanglar. Hozir Minecraft bitta parot qilib qo'ydi hozir. O'ylab men tepaga chiqamiz. Endi aynan vaqtda drop qilsa ham bo'ladi. Ko'rdinglar, Minecraft bayg bo'la turadi. Men bemalol o'talayman. Mana ketdim. Ustimga yana bitta lava amal etmayman. Endi keyingi vaqtda birov tashlab ko'raman. Voy, olish ulgurmadim. Vaqtda olish ulgurmadim oneslar. Vaqtda pahramon vaqtda drop qilaman. Minecraftda bilmasam chiqib ketyapman. Hozir yarim marta qilib ko'rishga harakat qilaman. Ya paqir qani? Ya! Paqirdan o'tga qo'yibman. To'xtanglar, nima kila olmayman. Bitta oddiy vaqtda drop desam kila olmadim. To'xtanglar, endi ba'zi droplar tugadi. Oxirida qilamiz. Hozir kravat drop. Kravat to'liq qolarkan. Mayli, keyingisi slime drop. What oson. Kravat slime qo'ymaydi, parod. O'shancha qilamizda. What the onislar nima bo'lyapti menga? Oson deb turib qilolmayapman. What slime qo'yilmayapti. Mayli. Slime qo'yilmayapti. Parod. Minecraftga Minecraft nima bo'lyapti shular? Qarang, bitta qo'yib ko'raman. Bu qo'yildi. Bo'ldi, endi ishlatib. Lekin yerga qo'yilmayapti. O'xshadi. Endi o'raveramiz lavaga. Yo'q. Yo'q, oxiri o'xshatdim. Endi somon drop. Somonda menimcha qolmasa kerak. Birinchi galada o'tadi. Eslanmadi. Hali 4 drop bor. Voy, ya'ni slime shu an o'ynagan. Hozir parot qilib qo'yaman. What? 2 marta o'ynagan birinchida. Nima ko'rsanglar o'yga qo'yandirman. Yo'q, somonni o'larkan. Mayli, somonni o'larkan. Endi to'rt drop qilamiz. O'rgimchakman. O'rgimchakdan to'rni otolmadi. Mana men Chuck Spidermanman, Spiderman. Spiderman qarab qo'yapti. Mayli, Spiderman yo'lga tushdi. Spiderman. Spiderman yana parod qilib qo'ydi. Eshitdilar, Spiderman parod qilib qo'yapti. Ay. What the Spiderman uni qarab qo'yapsan. 4 daqiqa to'g'ri tushishi kerak. O'lmaslik kerak-ku, qanday? Parodlarni parodi bo'lyapti böyle. Spiderman degan bularni nimaga qo'ymaydi? 40 ta qolgancha qilsa oladimmi? Parcha yo'q. Bo'lmaydi. Keyingisi endi taqimni tashlab drop qilaman onachilar. Tashladim endi. O'l. Echchor. Nima 2 marta olyam. Hozir omadinchilar. Buncha qaytib keldim. Bu suv parod qilib beradi, yo'qolsin. O'ynayotganimiz parod qiladi. Qara, 128 blok deyapti. Bittani slime desak kerak. Sakrab turamiz. To'xtaymiz. Shitdan qilib beraman, 128 blok. Men shitdan qilib beraman, mayli bu tomonga qilamiz. What the Kratusga tushib qoldim onachilar. Kratusga og'rimgalarda qilarsam zo'r bo'lardi. Suv paqirqani what the Minecraft parod qo'yding. Boshqa taqlaman bo'lgan yo'q. Endi ko'radi yaratib berdi Minecraft. Yana bir imkoniyat yaratib berganda foydalanish kerak hozir onachilar. Parodini to'g'rilab qo'yaylik. Yo'q, uncha zo'r. Mana zarradan 15% qilyapti. Bitta paqir solib qo'ysak ichiga masalani buzib ketamiz. Yana bitta olmasdan ham buzib ketdim. Aynan mana ikkita imkoniyat yaratamiz o'zimizga. Sizlar albatta like bosib kanalga obuna bo'linglar. Yana 3 sekund kutaman. Kanalga obuna like bosinglar. 1 2 3 Spiderman. Like bosinglar, obuna bo'linglar zo'r. Like bosinglar, shu vaqtda qilaman. Nima like bosmadinglar sizlar? Like bosinglar qilardim men. Obuna bo'lgan bo'lsalar shu vaqtda drop qilaman. Lavali vaqtda drop qildim hozir men. Hozir sizlar obuna ham bo'lmasizlar. Aytishim ko'rdinglar. What the? Shunaqa vaqtda shunaqa to'rli slime qilib beraman. Mendan o'rganinglar. Yalla. To'xtanglar onachilar. Men Spidermanman-ku. Ko'rdinglar, Spidermanligimni ishoninglarmi? Hamma biladi buni, bilmaydiganlar ham bor. Bilmaydiganlarga uni o'rgatib qo'yaman. Biladiganlarga o'rgatamadim. Mayli onachilar. Nima bo'lsa bo'ldi. Xullas videoni tugatish payti keldi. Hammaga xayr, bir blockka tiqilib qo'yaman, seni MC bo'ldi. Variant qilib qo'yamiz. Mayli, hammaga xayr. Xayr deb o'zimizni o'ldirib olamiz.